Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Bizda hech kimda adovatimiz yo'q. Kimgadir samolyot qimmatli qilayotgan bo'lsa, bemalol sizlarga avtobuslarimizni tavsiya qilib qolamiz. Aziz vatandoshlar, bizda avtobuslar sifatli, качественный, hech qanaqa muammo, problemalar bo'lmaydigan avtobus xizmatlari. Aka, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, seshanba, juma kunlariga to'g'ridan to'g'ri shunaqa Yutong zamonaviy avtobuslarimiz sizni xizmatingizda, aziz obunachilar. Ishonchli nomerlarimiz 93 258 80 80 nomerlari. Telegram, WhatsApp ilovalarimiz ishlab turibdi. Akalar, YouTube tarmog'ida juda ko'p odamlar, bilasizlar, shu avtobuslarni reklama qilib chiqadi. Reklamaga aldanib qolmanglar, akalar. Mana o'zinglar ishonch hosil qilib 80 80 ga telefon qilinglar, kelsanglar, shu yerda o'zim shaxsan kutib olaman va avtobuslarga o'zimiz посадка qilamiz, aziz obunachilar. Telefon qilib ma'lumot olinglar. Har xil yolg'on bo'xtonlarga aldanib sodda bo'lib qolmanglar, aziz obunachilar. Bo'ldi, endi yetadi. Sarsongarchilik, пересадка li avtobuslarda уже ketmanglar, aziz obunachilar. Shunaqa sizlarga ishonchli zamonaviy avtobuslarni tavsiya qilib chiqarib qo'yganmiz, aziz obunachilar. Biz tavsiya qiluvchi insonmiz. Biz bu yerda пересадка посредник, мошенник emasmiz. Birovlar ustilaridan pul yeydigan odam emasmiz biz, akalar. Telefon qilib ma'lumot olib kelsanglar, o'zinglar ishonch hosil qilasizlar, akalar. Прямой Toshkent Sobrahim avtovokzaldan. Tanlovda adashmanglar, bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga layk, подписка bosib qo'yishni unutmanglar, akalar. Sog' bo'linglar.